Bugünkü dersimizni oddiy kasrlardan boshlaymiz. Oddiy kasrni oddiy kasrga qo'shish ayirishni o'rgataman. Misol uchun 2 taqsim 5 plus 3 taqsim 4 deylik. Buni ishlash uchun buyum mahraj biramiz. İpagar 4, yaqa 5, endi 2'ni 4 ko'paytiramiz. 8 plus 3 5 ko'paytiramiz 15. 20. 23. 20. Bunun cevabı der ortada var 20 mahrajda 3 tipede. Yani 23 20 bulsak aralaşkasını anlaştırdık.